Romitan tumanidagi Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida teskari osmos texnologiyasi suv filtrlarini ishlab chiqarish loyihasi yo'lga qo'yildi. Ushbu tashabbus sabab nafaqat sanoat sohasi, balki qishloq xo'jaligida ham samarali natijalarga erishish imkoniyati yaratildi. Ma'lumotlarga ko'ra, teskari osmos texnologiyasi suv filtrlarini ishlab chiqarish loyihasi joriy yil boshida O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan 1 milliard 338 million so'mga moliyalashtirilgan edi. Hozirgi kunda loyiha to'liq ishga tushirilgan bo'lib, Xitoy, Turkiya va Yevropa davlatlarida ishlab chiqarilgan texnologiyalar bilan sifat jihatdan raqobat qila oladigan qurilmalar narx jihatdan ham xaridorlarga bir qator qulayliklar yaratdi. Bizning maqsadga cheklangan jamiyatimiz Romitan innovatsion hududiga tashkil topgan. Soatiga 250 litrdan to 30 tonnagacha bo'lgan suv filtrlari hozir kunda ishlab chiqaryapmiz. Tumanimizni, mahallamizni yoshlarimizdan 15 nafarini ish bilan ta'minlaganmiz. Korxona rahbarining ta'kidlashicha, jamiyat tomonidan respublikamizning yirik sanoat korxonalaridagi suv filtrlarini o'rnatish bilan birgalikda ularga texnik xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Bu loyiha agrar tarmoq rivoji yo'lidagi yana bir qadam sifatida baholanyapti. Suv filtrlarimizning farqi shundaki, biz har bir suvni manba suvini ifloslik darajasiga qarab, manba suvini analiz qilgan holda, uni yuqori minerallashgan, ya'ni tuzlik darajasiga qarab, biz suv filtrlarini individual tarzda ishlab chiqaramiz. Loyihaning umumiy qiymati 2 milliard so'mga yaqin bo'ldi. Bundan 850 million so'mi Innovatsion rivojlanish vazirligining mablag'lari hisobidan moliyalashtirildi. Qolgani tashkilotimiz mablag'lari hisobidan moliyalashtirildi. Romitan innovatsion hududida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar hozirga kelib xorijlik mutaxassislarda ham katta qiziqish uyg'otgan. Ayni chog'da Qozog'iston va Tojikiston respublikalariga eksport qilish bo'yicha 1 milliard so'mga yaqin eksport shartnomalari imzolangan. Bundan tashqari, Romitan tumanini zamonaviy va innovatsion hududga aylantirish borasida qator ishlar samarasi o'laroq tumandagi Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida Mardi imkon mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan antisifon funksiyasiga ega emitterli tomchilab sug'orish lentalarini ishlab chiqarish korxonasi faoliyati yo'lga qo'yildi. Mazkur loyiha umumiy qiymati 2 milliard 575 million so'm bo'lib, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ajratilgan mablag' 1 milliard 425 million so'mni tashkil etadi. Bugungi kunda korxona tomonidan tayyorlanayotgan mahsulotlar nafaqat Romitan tumani, balki respublikamizning barcha hududlaridagi klaster va fermer xo'jaliklari bilan tegishli tartibda shartnoma tuzilib, yetkazib berilmoqda. Bu yerda biz tomchilab sug'orish lentalarini ishlab chiqarish liniyasini joriy qilganmiz. Tomchilab sug'orish lentalari hozirgi kunda keng qo'llanib kelinadi rivojlangan davlatlarda ham, O'zbekistonda ham bugungi kunda qishloq xo'jaligi sohasida bu yo'nalishni joriy etilish bo'yicha ko'pgina chora-tadbirlar qo'llanyapti, subsidiyalar berilyapti davlat tomonidan qishloq xo'jaligi subyektlarida. Antisifon funksiyasiga ega emitterli tomchilab sug'orish lentalari amaliyotda o'zining samaradorligi bilan ham dehqonlar tomonidan yuqori baholanyapti. Bu liniyamiz ikki xil turdagi tomchilab sug'orish lentalarini ishlab chiqarishga moslashgan. Hozirda liniya yassi emitterli tomchilab sug'orish lentalarini ishlab chiqarishga moslashtirilgan. O'zi ana bu yassi emitter deyiladi. Bu suvni bir xil oqimda oqishini ta'minlaydigan narsa. Suv oqimini sekinlashtiradi va tartibga soladi. Aynan shu emitter soatiga 1.6 litr suvni chiqishini ta'minlaydi. Ma'lumot o'rinda, hozirgi kunda ushbu korxonada 10 ta yangi ish o'rinlari yaratildi hamda mahallalardagi ishsiz fuqarolar va yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar bandligi ham ta'minlandi. Romitan innovatsion hududidagi yana bir yangi loyihani mutaxassislar anchayin istiqbolli deb baholashmoqda. Sababi, bugungi kunda aholining oziq-ovqatga bo'lgan talabini to'la qondirish, sifatli va arzon mahsulot yetishtirish jarayoni o'ta dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Yaqinda tumanda salomatlik uchun muhim biologik faol qo'shimcha va iste'mol qilinadigan qo'ziqorin turlarini yetishtirish texnologiyasini tatbiq etish bilan shug'ullanadigan jamiyat faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu loyiha ham Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan moliyalashtirilgan bo'lib, jami qiymati 930 million so'm tashkil qiladi. Hozirgi kunda ushbu korxonada 12 ta ish o'rni yaratilgan. Maskanda qo'ziqorinning shampinyon, veshinka, reyshi, tramefes, gritsum turlari yetishtirilmoqda. Qo'ziqorinni qayta ishlash, ana buni yetishtirishni yo'lga qo'yganlar biz shular bilan hamkorlikda kasanachilik ishga qo'ydik. Mahsulotlarni olib, qayta ishlab, uylarga qaytib shular bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Bu ishni kengaytirishni ko'z ostimga olib qo'ydim. Daromadi yaxshi. 3 millionga o'lgan daromadimni 7 million qildim.
Eng muhim jihatlardan biri tadbirkor o'z loyihasi bilan qamrov darajasini yanada oshirishni maqsad qilgan. Korxona tomonidan kasanachilik xo'jaligi ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, ayni paytda xonadonlarda veshinka va shampinyon turlari yetishtirilmoqda. Bu orqali ishsiz aholining ham bandligi ta'minlanyapti. Korxonada qayta ishlash va qadoqlash texnologiyalari to'liq o'rnatib bo'lingandan so'ng, tabiiyki, ishchi o'rni yanada ortadi. Tuman sharoitida eksport va mahsulot ko'lamini kengaytirishga imkon yaratiladi. İnovasyon hüdudu hesablanan Rometan Tumanı'nı Boğu Turkon mahallesi'de biz kuzu korunu navlı, şampinyon navlı kuzu korunu yetiştirisi yılı yapıyamıza kasanatçılık asosu da. Birinci hosulunu bize uzun olduk, bu ikinci hosulumuz. Bir kvadrat metreden 15-16 kilogram hosul olduk. Çin'den de inovasyon hududlar bugün har jihatdan samarali bo'lgan loyihalarni amalga oshirishda muhim ahamiyat kasb etyapti. Kelgusida Romitanda ko'plab korxonalar faoliyati yo'lga qo'yilishini inobatga olib aytadigan bo'lsak, bu tuman iqtisodiy ko'rsatkichlari yanada ortishiga, aholi turmush farovonligining yaxshilanishiga xizmat qilishini ortiqcha izohlashga hojat yo'q.